22 million yoshlarimiz bor. Qaysi davlatda bunday resursi bor? Bu bizni g'ururimiz, iftixorimiz, boyligimiz desak bu to'g'ri bo'ladi. Xudo xolasa shu kunlar keladi. 10 yildan keyin, 20 yildan keyin Xorazmiylar paydo bo'ladi. Beruniylar paydo bo'ladi, Ibn Sinolar paydo bo'ladi. Men ishonaman bunga, men sizlarga ishonaman. Al-Xorazmiy, Ibn Sino, Beruniy ajdodlarimizga munosib avlod bo'lamiz. Top 100 kitobxon tanlovining tashkillashtirilishi, Ilg'or ijodkor prezident mukofotining ta'sis etilishi yosh ijodkorlarga rag'batlantirishning yana bir isbotidir. Kitob o'qib, prezident sovg'asini qo'lga kiritdim. Ularning g'oyalari amaliy, natijador hamma sohada. Hech qaysi davlatda O'zbekistonchalik o'quv markazlarini rivojlantirish imkoniyati yaratib berilmagan. O'quv markazini kengaytirish uchun biz endilikda 300 milliongacha ssuda olish imkoniyatiga ega bo'ldik. 3 million nafar yoshga xorijiy tillarni bepul o'rgatib kelmoqdamiz. Bu esa hali boshlanishi. Biz erishgan barcha natijalarimiz siz boshlab bergan va qat'iyat bilan davom ettirayotgan islohotlaringiz natijasi deb bilamiz. Kasb-hunar biz uchun eng muhim yo'nalishga aylandi, to'xtashga haqqimiz yo'q. Kelajakda kim bo'lasan desa, men o'zimni startapimni qurib, kelajakda butun dunyoga sotaman deb maqsad qiladigan yigitlarni tarbiyalashga biz qattiq bel bog'laymiz, hurmatli prezident. Bularning barchasi O'zbekiston yoshlarini butun yer yuzida hech qanday cheklovlarsiz erkin qanot qoqish uchun. O'zbekiston Respublikasiga sadoqat bilan xizmat qilaman. O'zimizni yoshlarimiz yangi-yangi takliflar beryapti. Bu bizga juda kerak, eshitishga majburmiz bugun yoshlar. Yurtimizda faoliyat olib borayotgan olimlarning 48%ini ayollar tashkil etmoqda va men ham ushbu 48% olimi ayollarning biri ekanligimdan faxrlanaman. Oddiy qishloqdan chiqib manaman degan Garvard universitetiga 100% grantga kirish bu degani o'zbek millati, o'zbek qizi nimaga qodir ekanligidan dalolat. Mening maqsadim O'zbekistonga birinchilardan bo'lib Nobel mukofotini olib kelish. Nobel laureatlari bilan gaplashish oson bo'lmaydi kelajakda. Yangi O'zbekistonga yangi g'alabalar yarashadi. Biz usындай adolatli yilning baxtli yoshlarimiz. Sizlar ilm oling, yangi-yangi g'oyalar bering, kashfiyot va loyihalarni qiling, izlanish va harakatdan charchamang. Men sizlarni doimo qo'llab-quvvatlashga tayyorman. Mehnatimiz bilan, o'qishimiz bilan, bilimimiz bilan butun dunyoni kim lol qoldiradi? O'zbekiston bayrog'ini kim ko'taradi? Faqat sizlar. 3-Renessans poydevorini sizlar qo'yasizlar.